Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana shu gilamlarimiz sog' gilamlarning qalinlari bo'ladi. Евроцвет, yana бордовый desangiz бордовый, ochiq oq цвет lar, молочный цвет lar desangiz молочный цвет lari bor. Bu hozir eng sifatli zilli artikulli gilam bo'ladi. Kvadrat metr 180 ming so'm bo'lgan bu gilamlarimiz hozirgi paytda оптом narxlarda 145 ming so'mdan sotib turibmiz. Ko'proq olaman desangiz 140 ming so'mdan ham qilib beramiz, azizlar. Manzilimiz Xivada joylashgan, Уголок kafeni orqa tarafidan bo'ladi. Xiva Jalolata gilamlari deb aytiladi galasi magazinni. Gilamlarimizni cheklanmagan miqdorda, azizlar, cheklanmagan miqdorda eng qalin, eng sifatli gilamlar bor. Biza vaqt chegaralarimiz kelaverasizlar. Hozir gilamlarimiz arzon narxlarda turibdi. Доставка larimiz bor, kesish, tikish xizmatlari bor. Telefon nomerlar 91 437 75 54. Azizlar, gilamlar arzon. Kelinglar, xarid qilinglar.